Ha, hal qildim. Shartnoma imzolandi. İşi boshlasa ham bo'ladi. To'xtang. Ne? Nonni pulini to'lab qo'ymaysizmi? Bitta non uchun shuncha gap. Indamasdan olib ketaverasiz. Mahalla qatta o'zi. Lubboydan so'ragin, meni taniydi. Lubboy aytadi senga. Qo'y, menga qara, qo'y. Mahalla qatta o'zi uka. Xo'jayin biladi. Ak ko'rishamiz. Yutqizgandan keyin to'lash kerak edi. O'ynamasin bo'lmasa. Ha, sen qo'rqma. Eshikni ochmaysanmi? Sen bu adamlarını minsin bir. Minsin. Yakışı bolayken sen. Mahalle kalktı. Bana öv. Pülüm bağırma bana.